qizlar. Ko'rsanglar bo'ladi. Oldi mana shunaqa uchburchak расцветка si, qizlar, fasondagi varianti. Расцветка si ko'p. Uchburchakni bunaqa atlas nusxali varianti, ko'ryapsizlarmi? Keyin mana bunaqasi ham chiroyli. Вообще asal turar ekan, qizlar. Ranglari bor. Mana. Qaranglar, mana bu. Rangini qaranglar, qanaqa сочный. Qorasi. Oldi uchburchakni ham qorasi. Bunaqa rangi, кирпичный. Bu rang nomini bilmayman-da, qizlar, nima deyiladi buni rangi? Choko desak, chokoga o'xshamaydi. Mana buni choko deyiladi shekilli, bu jigarrang. Xullas, rangini bilganlar kommentariyaga yozib qo'yarsizlar. O'zi har doim nimadir yozib qo'yinglar desam, yozib qo'yasizlar. Shunaqa yaxshisizlar, boringlarga shukur. Mana bu tarafda ro'molli varianti ham bor mana. Ko'ryapsizlarmi? Buni ro'mollisi ham bor, sharflisi ham bor. Aynan mana shunaqa oldi zamokligimizni.